Assalomu alaykum, hurmatli подписчик larim. Bugun sizlar bilan yana Lazi psixolog. Sizlarga bugun yana foydali maslahatlarimni berib o'taman. Lazi, shu yerdamisan? Kelavering, dadasi. Bugungi mavzumiz qizlarni nozu joyi bo'lgan sevgi haqida. Voy, бля. Yana bitta ikkitasi ajrashib ketarkanda. Nimadir dedingizmi, dadasi? Ha, yo'q, xotin. Bos. Shunchasi ajrashdi. Yana bir ikkitasi ajrasa, hech narsa qilmaydi. Qizlarjonlar, bo'ydoq erkaklarni hech qachon sevmanglar. U dovdir sizlargacha uylanmadimi? Sizlarga ham aniq uylanmaydi. Ha, biz ham bir vaqtlar dovdir edik. Lekin nimagadir uylandik. Ha? To'g'ri kelyapti. Davom, davom. Beva erkaklarni ham sevmang. U oldingi xotinini go'rga tiqdimi? Demak, sizlarni ham tiqadi. Men qarang, shu maslahatlaringdan kimdir baxtli bo'lganmi? Qizlar, ajrashgan erkaklarni ham sevmanglar. Oldingi xotini bilan ajrashdimi, sizlar bilan ham aniq ajrashadi. Men qara, senga nimadir g'alati tuyulmayaptimi? Sen motivatsiya berganing sari ajrashishlar soni ko'payib ketyapti. Balkim lag'mon cho'zishga o'tarsan. Adasi, mani biznesimga aralashmang. Hozir hammasini chayib tashlaysiz. Xotini bor erkaklarni seving. Chunki ular xotinini sevadimi? Demak, sizni ham sevadi. Yo'q, he. Если что, man ham xotinimni sevaman. Ha? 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 Ha, azizlar. Дарите женщинам цветы. Dadasi, mani прямой im rasvo qildingiz. O'zing nechta oylar rasvo qilib tashlading, bitta прямой gapirasan. E, men qarada, sen bir uzoqlarga ket, bu cho'l polgami? Ha? Hayotni noldan boshlash kerak. Qatuv patuv sotib o'zing tiklab olasan. Balki qo'y ham boqarman. Ota bobolarimiz aytishi bo'yicha, eri topganida xotini ham haqqi bor ekan. Ota bobolarimiz aytishi bo'yicha, pul qo'lni kiri ekan. Qachon mani ham qo'lim bir kir, iflos, bir rasvo bo'larkin? Pul odam buzadi. Siz buzilmagansiz-ku. Men odam emasman-ku. Lazi psixolog. Azizam, tur, choyga qara. Я подарю вам ландыши, ландыши от души.